Keling, nima qilib turibsiz? Mana shu siz xohlagandek yangi uchastka ko'rdingiz-a? Sizga ham, sizni farzandlaringizga ham inshaalloh kamida mana shunaqa yangi qurilgan uchastkalar nasib qilsin. 2,5 sotixga yangi tayyor patquluch uchastkamizni sotuvga qo'yilganda fasadini ko'ryapsizlarmi? Bitta laykka bosib, yurakchani qizartirib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Darvozaxonadan, kirurilishdan tushuntirib beraman. O'rta kirilish eshigiga kirdingiz-a, videoni oxirigacha ko'ring, tasavvur qiling, mana shu uchastka sizniki. Shundoq kirdingiz, kattagina bu yoqda navesla qilingan, bu yoq avtomatik darvoza. Oyontanglarni ko'ryapsizmi? 100% avtorskiy proyektda qurilgan. Mana o'ng qo'lda rakvinasi, letniy kuxnyani ko'ryapsizmi? Ertagacha mana to'y hasham qilganingizda mana shu narsa kerak bo'ladi-da. Ko'ryapsizmi? Gaz plitasi, moykasi, barbekyu zona, qozoncho'larigacha qo'yilganda. Endi qarang, mana bu burchakda hojatxonasi kichkina bo'lsa hamcha yashil maydon qilib ketilganda, dekorativniy qilib. Oldi fasad ko'rinishini ko'ryapsizmi? Ozgina kam-ko'st joylar bor-da. Mana bu burchakdan podvalga tushib ketirish, perillarni zakaz qilib qo'yganlar. Xudo xolisi bir hafta 10 kunda uje kelib qoladi deyapti-da. Keyinchi qarang, mana podvalga perilla qilingandan keyin mana mashqga hamchi stul qo'yib, choy-poy ichib o'tirsa ham bo'ladi. Endi yozgi oshxonada ham yo tarafiga ham stul qo'ysangiz bo'ladi. Sizni ko'p kuttirmaydi. Xonadonga marhamat. Birinchi siz kiring, keyin ketingizdan men kiraman. Shundoq kirib kelasiz, kattagina hol ko'ryapsizmi? Endi qaranglar. Mana mashqga bitta o'rtaga divanni qo'yasiz, to'g'riga 75 tali televizor ilasiz, mazza qilib, tomosha qilib o'tirasiz. Undan tashqarichi mana buni ochib qo'ysangiz, havo aylanishiga ham sharoitlari qilib ketilgan. Oyontaklari hamma yog'i 100% cho'pli pol qilingan. Ikkita chetidagi biralaga, bir-biriga kombinatsiya bo'lgan ranglarga ahamiyat bering. Endi keling, oshxonani ko'rsataman. Oshxonamizning razmeri 4,5 ga 6 kengligida bo'ladi. Ko'ryapsizmi kattaligini? Burchagiga mana shunaqa fartuq qo'yib ketishgan. Ikkita vitichka uchun ham joylar tashab ketilgan. Hamma kommunikatsiya olib kirib qo'yilganda, ertaga to'y hasham qilganingizda mana ikkita chetini ko'ryapsizmi? Panoramli oynada. Ana pishir kuydirlarni uzatishga, hovliga, to'y hashamlarda mana shu narsa kerak bo'ladi-da. Ammo holdan chiqib keturmaysiz-da. Endi keling. Ko'rdingiz-a o'zingiz? Endi keling, bu yoqni ko'rsatamiz. Qarang, ikkinchi qavatga chiqib ketirish, uni yonida podvalga tushib ketirish. Hovlidan ham tushsa bo'ladi, uyi ichidan ham. Podval kattagina qilingan, lekin hovli tegi, kotelniy xona, uyimizning yuragi isitish tizimlari o'sha yerda bo'ladi. Keyin xalotniy xona qilsangiz ham bo'ladi. Endi qarang, mehmonxonaga kirar ekanmiz, eshiklarni ochib qo'yganmiz deb. Katta razmerda mehmonxona, shundoq kirib kelasiz. 75 tali smart TV'ni tahlilsiz, ikkita bu yoq burchaklarni, mana visyachiy shkaflarni ko'ryapsizmi? Gap yo'g'a bir-biriga padmas bo'lganda mana buni qilib qo'yishganini qarang, orqa taraf hovlisinichi havo aylanishi. Keling, buni ham bitta ko'ring. Искусственный gazon. Ikkita eshik ochiladi mana, искусственный gazon. Havo aylanadi. Bitta mana menga qo'shniga jaluzi tortib yorsangiz bo'ldi, где-то 1 metrlik. Yuring endi men sizga ham mehmonxonadan chiqib spalniyni ko'rsataman. Ko'ryapsizmi? Rostagasi nasldan ishlatilgan. Mana to'g'rida yotoqxona. Agar uyda bu do'dalar bo'lsa, birinchi qavat uchun обязательно yotoqxona kerak. Uni yonida mana sanuzel. Sanuzel ranglarini qarang, bir-biriga kombinatsiya bo'lganini. Bu yoqda hojatxonasi, rakvinasi, dushavayasi qo'yilgan. Ikkinchi etajga ham chiqamiz, ketdik, ikkinchi etajga chiqaylik. Toshga gap yo'q lekin original ishlatishibdi. Siz kelguningizcha xudo xolasa bitirib qo'yishadi. 360-350 kvadratura chiqyapti, plus minusi bilan. Shundan chiqamiz. Qarang, to'g'rida eshigini ochib qo'yinman. Sanuzelda bu yerda vanna qilingan. Razmerga qarang. Ko'p joydachi kichkina qilib qo'yishyapti-da. Umumiy sanuzel, bu yoqda hojatxonasi, kir mashina uchun ham joy tashab ketilgan, tochkalarigacha chiqarib ketilgan. Mana bu hol bo'ladi. Yokida buni ham bitta xona qilsangiz bo'ladi, lekin mana bitta shuna перегородкani urasiz, eshiklarni qo'yasiz, bo'ldi. Endi qarang, yurib kelamiz-da. Mana eshikni ochganingizda, eshikning razmerini qarang, standartdan katta-da. To'g'risida sanuzel, chunki bu yotoqxonada kirib kelganingizda mana buni qarang. Bitta katta yotoqxona, glukhoy emas, mana bu burchagiga ham deraza romlari qo'yib ketilgan, havo aylanishlarini hisobini olingan. Xudo xolisa lyustralari ham tayyor deyaptilar. Bu yoqda mana sanuzellar gap bo'lishi mumkin emas. Bizda mana suv, toza suv, ichimlik suv bor, ana xlor bilan chiqarish, chunki devorlari oqarib qoladi-da. Mana bu rang zo'r bo'lgan ekan-da. Endi qarang. Yuramiz. Chiqqandan keyin bu yoqda ham ikkita xona bor. To'g'rini ko'rsating. Xuddi shunaqa panoramli oyna qo'yilganda, ko'ryapsizmi? Shunday ko'rinib turadi.
Mana qarang, bitta ko'ring. Tashqaridan gap bo'lishi mumkin emas-da. Mazza qilib yashaysiz, o'sha bu yog'igacha kun sovuqyapti-da, korobka uy qidirib yurasiz, undan ko'ra keling mana tayyori podkuluvchi. Remontlari ham dodda. Qorga xona bo'ladi. Mana mashina o'zingizga master spalni qilsanglar, вообще zo'r deb ko'ryapsizlarmi? Bu yoqqa kravatni qo'yasiz, to'g'riga televizorni ilasizda. Keyin har bitta xonada aytib keting. Issiq pol uchun ko'rasizlar, gradusni qo'yib ketilganda. Qo'yib ketish uchun sharoitlari bor, hamma narsalari tortilgan. Buni ham hisob-kitob qilsangiz, har bitta xonaga $100 dan oshib tushadi. Endi qarang, kravatingiz bu yoqda bo'lsa, mana buni ochasiz-da oynani. Havoni shunday aylantirasiz. O'zini balkoni bor-da. Endi chiqaman desiz, u yoqdan ham chiqsa bo'ladi, endi Mamutdan qulay-da. Shunday chiqasiz, o'zini mana shunaqa balkoni bor. Bunga ham xuddi shunaqa oynalarni zakaz qilib qo'yganlar. Kreslochani qo'yasiz, o'tirib, kofeni ichib, manzarani ko'ryapsizmi? Havosichi shahardan 500 metr uzoq bo'lsa ham lekin farq qiladi. Bu yerda yashaganlar juda yaxshi biladi. Narxi nech pul ekan deyotganlarning e'tiboriga startoviy $200,000 deb aytishyapti. Lokatsiyasi betonkadan eshikni tagigacha rovna 500 metr. Toshkent tumani Qizg'aldon mahallasi, orientir Nanagen klinika bo'ladi. Hamma kommunikatsiya bor. Telefon nomerlarini pastda qoldiramiz, lokatsiyasi Telegram kanalida bo'ladi.